Chilonzor 26-kvartalda 2 xona uy arendaga beriladi. Narxi $450. Hozir ko'rsatib chiqaman mana. Bu yoqda kuxnya. Санузел совмещенный. Xonalar раздельно, alohida alohida. Orientir Shirin chorrahani o'zida, yo'l yuzida joylashgan. Sharoitlari, hamma sharoiti bor. Konditsioner, стиралка. Keyin холодильник, hamma sharoit bor. Kimlarga beriladi? Oilaga, ikkita, uchtali student bolalar аккуратный yoki student qizlar аккуратный. Narxi $450. Yana 1-2 so'm kelishtirib olib beramiz.